Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Zebun Zahmedovaman, Psixomed 24 klinikasining rahbariman, psixiatr, psixoterapevt va psixolog sifatida bugun nima uchun degan savolga javob beramiz. Nima uchun? Nima uchun men qo'rquvga uchradim? Nima uchun men yaxshi yashayolmayapman? Nima uchun men xavotir buzilishlariga, nevrozga uchrab qoldim? Nima qilishim kerak? Nima uchun degan savolga javob beramiz. Doktor Zebinso.uz kanali va bizni topish uchun bir daniga qayerda ekan bu opa degan savolga javob Zebinso Ahmedovaning barcha telefon raqamlari qisqa londa doktor Zebinso.uz rasmiy sahifasiga kirasiz. Qabul va maslahat degan joyi bor. Qabul va maslahat degan joyini bosasiz. Endi nima qaysi raqamga telefon qilish, qaysi qanday qilib bizni topish, qaysi akkauntlar yoki platformalar orqali bizga murojaat qilish aniq bo'lib qoldi. Facebook, Instagram, TikTok, pochta, YouTube, rasmiy sayt topa olasiz. Zebin Zahmedova desangiz bo'ldi. Lekin bugun xavotir nimaga paydo bo'ladi degan savolga aniq javob beramiz. Xavotir buzilishi hamma insonda bo'lmaydi. Nimaga bir xil inson xavotirlanib yashaydi? Nevrozdan, uyqusizlikdan, qiynalishlardan nima uchun bir xil inson yaxshi tuzalmaydi? Hayotini 3 yil, 4 yil, 10 yillab sahifalari shu narsaga ketib qoladi. Nima uchun degan savollarga javob beramiz. Demak, xavotir buzilishining sabablari. Birinchi, irsiyat. Ya'ni irsiyat nima? Irsiyat haqida qanaqa bizda tushuncha bor? Irsiyatimizni qanaqa qilib tushunib olishimiz mumkin degan savolga javob beramiz. Mana qarang, insonning qo'li kimdirni mana shu qo'ldagi muskullari baquvvat, suyaklari yirik va o'sha insonning ko'zini qorachig'i yashil, ko'k bo'lishi mumkin. Endi qaysidir bir insonni g'am ishlab chiqarish zavodi deymiz. G'am ishlab chiqarish zavodi deganda masalaga tushuncha bo'lish uchun aytayapman. Ya'ni ularni sinapslari, nerv tizimlari, tashqi ma'lumotlarni qabul qilish sistemasi, nerv tizimini ichidagi impulslarni uzatilish xususiyatlari irsiyati boshqacha bo'lishi mumkin. Ya'ni g'am zavodi katta, xursandchilik zavodi kichkina. Irsiyat ya'ni nerv yo'llari ichida yurayotgan impulslar sizni fikrlaringiz boshqalar qayerdadir xursandchilik ishlab chiqarish platformasi, sistemasi yaxshi emas. Ariqlar ingichka ichidan shuvullab yuradigan aytaylik xursandchilik gormonlari yurish tezligi yoki o'shani shakllanishi reaksiyalari qaysi bir insonlarda boshqacharoq, g'amginroq, qoramtirroq, o'ziga xosroq. Ya'ni tushunib oldinglarki, birinchi xavotirga olib keluvchi sabab irsiyat ekan. Mening otamda ham qo'rquv bor edi. Xavotirlanuvchi inson edilar. Onam o'zi azaldan ko'ngliga hamma narsani oladigan ayol edilar. Bizga ham voy qo'rqib qolmaysanmi? Voy yo'ldan o'ta olasanmi? Bugun gaplashib o'qituvchingga tushuntirib bera olasanmi? To'yda yo'qolib qolmaysanmi? Puling yetadimi? Bolalaringni katta qila olasanmi? Uylanganingda oila qura olasanmi? Degan xavotirlanuvchi tarbiya. Birinchisi irsiyat.
Bolalik davridagi muayyan holatlar. Qanaqa holatlar? Boya tushuntirib berganimdek. Tarbiya qo'rqituvchi yoki depressiv qila olmaysan, bo'la olmaysan degan hissiyotlarni qorantirligi bilan tarbiya. Mana birinchi irsiyat, ikkinchi bolalik davridagi muayyan tarbiya. Uchinchi endi bolalik davridagi tarbiyani alohida tushuntirib beraman. Ota ona sizga judayam ehtiyotkorlikni bir narsa bo'lib qolishini o'qtirish. Yomg'ir yog'ib qoladi, kasal bo'lib qolasan, issiq suv ichmagin, sovuq suv ichmagin. Nima umuman ko'chada birona pelasdan choy ichmagin, og'zing yorib qoladi, kasal yuqib qoladi. Standartlar, bolani tarbiyalashdagi standartlar qo'rqituvchi standartlar bilan tarbiyalanganligi. Bunda hissiy ishonchsizlik va qaramlik. Endi o'sha aytilgan shablonlar o'zini nazorat qilish, qo'rquv bilan nazorat qilish, xavotir bilan nazorat qilish ramkalarini shablonlariga qaramlik bilan yashash. Undan keyingisi ota-onangiz har qanday his tuyg'ularni ifoda etishida sizni nazorat qiladilar. Unaqa emas. Sen bekorga qo'rqmayapsan. Qo'rqishing kerak. Unaqa emas, xavotirlanishing kerak. Mana bu xavotir esingda tursin. Va kasallik qidirish. Voy, senda ham kasal bo'lib qolmadingmi? Tez doktorga boramiz. Keyin doktor chaqirgin. Qara, senda shunaqa kasallik yo'qmi? Vahima hujumlari fiziologiyasi, ya'ni mana biologik sabablar, vahima hujumlari, panik atakalar, vegeta tomir distoniyasidagi simpatadrenal krizlar yoki vaga insular krizlar, vahima hujumlari, umumiy tashvish, obsessiv kompulsiv buzilishlar, ya'ni obsessiyalar, xavotirlarni miyaga yopishtirish, o'rnatish, xavotirlarni miyani ichiga shablon sifatida kirgizish. Qisqa muddatli provokatsiyalar, vahima hujumlarini keltirib chiqaradigan stressli omillar, hayotda yo'qotishlar, yolg'iz yashash, ota-onasiz katta bo'lish, suyanadigan insonni yo'qligi, tashlandiqlik, xorlik, xo'rlanish, bosimlar, agressiyalar kabi yoshlikdagi juda ham og'ir muhit. Undan keyingisi fobiyani va kelib chiqishi, travmani kelib chiqishi. Ya'ni inson biron bir joyda arqga yiqilib tushishi, bir tashlandiq joylarda qolib ketishi, uni yo'qotib qo'yishlari bolaligida demoqchiman. Undan voz kechishlari, mana travma, psixologik travmalar, travmadan keyingi buzilishlar. Endi nima bo'ladi? Endi fobik vaziyatlardan qochishni boshlaydi inson. Biron joyga chiqishdan qo'rqish, gapirishdan qo'rqish, xavotirli ichki dialoglar shakllanishi. Noto'g'ri e'tiqodlar, noto'g'ri sxemalar. Qila olmaymanmi, bora olmayman. Chunki shunaqa sxema berildi, miyaga o'sha platforma, o'sha ketma-ketlik o'rnatib berildi. Endi o'sha chegarada, o'sha muhitda yashab, o'sha muhitda fikrlash. Ishonchsizlik, o'ziga ishonchsizlik, o'z-o'zini qo'llab-quvvatlash ko'nikmasini yetishmasligi, o'zini unday olmaslik, ichki dialoglarda epla olaman, qila olaman, bo'la olaman degan sxemani yo'qligi. Mushaklar tonusda turishi, kuchlanishi, mushak har doim qotib turishi, o'zini boshqara olmaslik, vaqtida uxlay olmaslik, vaqtida tura olmaslik, vaqtida biron narsani qila olmaslik va ikkilanuvchi pozitsiyaning ko'pligi. Xo'p. Endi xavotir buzilishini genetik buzilishi bo'lganida bizning yordamimiz juda ham qiyin bo'ladi. Bu bipolar
affektiv büzülüşler görünüşü de bu aytaylik şizofrenik kandaydır bir simptomlar görünüşü de kelgan bo'lsa xavotir sifatida kelgan bo'lsa hamma shamol bo'lishidan xavotirlanish ovqat yeyishdan ham xavotirlanaman. Endi bu ancha og'ir shikoyatlar hisoblanadi. Ovqat yeyishdan xavotirlanaman, shamol bo'lishidan xavotirlanaman. Shapkam tushib ketganda shapkam chang bo'lsa o'shanchada bir narsa bor deb. Endi bu og'irroq simptomlar hisoblanadi. Demek nima qilishimiz kerak? Endi sizning miyangizda o'sha sxema bo'lsa, nima qilish kerak? O'sha sxema o'zgartirish kerak. Sizda irsiyat bo'lsa, o'zingiz bilib turibsiz. Amakingizning o'g'lida yoki kimdadir yoki kimdadir borligini o'zingiz bilib tushunib turgan bo'lsangiz, nima qilish kerak? Qo'rqmaslik kerak. Bu dunyoda hozir hatto qo'yilgan og'ir tashxisni ham davosi bor. Faqat siz harakat qilsangiz. Menga telefon qilganlar, menga kelib natija bo'lmadi deganlarga men shuni hammasini tushuntirib bergandan keyin osonlikcha tuzalishni xohlagandim deyishadi. Ba'zan bo'ladiki, osonlikcha tuzalib bo'lmaydi. Bunga yillar ketadi, oylar ketadi va asosan sizning mehnatingiz ketadi. Biz esa sizni yo'l yorituvchingiz, biz esa sizni o'sha bilimlar bilan ta'minlovchingiz, sizni ichingizda motivatsiya kamayib ketganda motivatsiya beruvchingizga aylanib qolamiz. Nima bo'lgan taqdirda ham sizning hayotingizdagi psixologik sog'lomlashishingizni 100% yo'li bor. Mehnat qiling, qaytmang, ichki dialoglaringizni, sizning sxemalaringizni to'g'rilashda davom eting. Buning uchun biz elektron sahifamizga juda ham ko'p shablonlar siz yozib tayyorlanishingiz uchun yozma ravishda o'zingizni isloq qilishingiz uchun juda ham ko'p yordamchi vositalar berib boramiz. Bizga murojaat qiling 95lik 166 26 62 hamda 90lik 39 22 89 raqamiga murojaat qiling. Psixologik sog'lomlashtirishingiz yo'lida eng chiroyli, eng samimiy, qonuniy xizmatlarni ko'rsatadigan bizning jamoamiz. Murojaat qiling.